giyohvandlik kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari haqida fikrlashamiz. Va inson qul bo'lib qoladi. Otamga qo'l ko'targan bo'laman. Qo'pol qilib aytganda kayf dedim, men bilmadim deyapti. Bugungi kunga qadar Toshkent shahrida 160 ga yaqin giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyat holatlari aniqlandi. Kontrabanda ashyolar, jumladan giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar yoki kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni olib o'tish deyarli imkonsiz. Boshim og'riyapti yoki tishim og'riyapti deb bahona keltirsa, bas, mavzu o'sha yerda yopiladi. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz fikrlashamiz ko'rsatuvi. Bugun giyohvandlik kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari haqida fikrlashamiz. Mavzuga kirib olish uchun dastlab e'tiboringizni monitorga qarating. Hozirgi kunda insoniyatni tashvishga solayotgan global muammolardan biri giyohvandlikdir. Bu jirkanch illatga qarshi keskin choralar ko'rilishi haqida qonunlarimizda belgilab qo'yilgan. Giyohvandlikka ruju qo'yganlar bir nechta illatlarga chalinadi. Birinchidan, giyohvand kishi o'z sog'lig'idan ayriladi. Ikkinchidan, ularning farzandlari nogiron tug'iladi. Uchinchidan, oilaviy tinchligi buziladi va parokandalikka yuz tutadi. To'rtinchidan, yurt va jamiyat tinchligi va farovonligiga katta zarar yetkazadi. Beshinchidan, alal oqibat manqurtga aylanadi va tubsiz jarga qulaydi. Sintetik narkotiklar haqida ma'lumot bersak, bu shunisi bilan ahamiyatliki, o'simliklardan olinadigan giyohvand moddalarning zarari ham bitta insonni hayotini ostin-ustun qila oladi. Insonni insoniylikdan chiqarib yuborishga yetadi. Laboratoriya sharoitida tayyorlangan sintetik narkotiklarning zarari undan-da ko'p. Dunyo va o'zimizning narkologlarning ta'kidlashicha, kimyoviy usulda olinadigan giyohvandlik vositalariga qaramlik bir marta iste'mol qilganda paydo bo'lishi mumkin. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari. Nega yoshlar o'zlarini zaharlashmoqda? O'zbekistonda sog'lom bo'la turib, Tropikamid, Lirika, Regapen, Zardex kabi dorilarni iste'mol qilayotgan yoshlar sezilarli darajada ko'paygan. Bugun yoshlar orasida ayrim dori vositalarini kayfu safo ilinjida iste'mol qilish holatlari ko'p uchramoqda. Masalan, Tropikamid, Lirika, Regapen, Zardex aslida mazkur dorilardan ko'z yoki boshqa tana a'zolarini kasalligini davolashda foydalaniladi va ularning savdosi qonun asosida nazorat qilinadi. Dorixonalarda ushbu dorilar shifokor retsepti asosida sotilishi shart. Ming afsuski, qo'shtirnoq ichida qilni qirq yoradigan uddabrollar shunday turdagi dorilarni noqonuniy yo'llar bilan sotib olib iste'mol qilyapti. Oqibatda nafaqat o'z sog'lig'iga, balki atrofdagilarga ham zarar yetkazmoqda. O'sha dori vositasini topish uchun, sotib olish uchun yoshlar qo'lidan kelgan xunrezliklarni qilishga tayyor. O'sha dorini qabul qilsa bo'ldi. Umuman odam sifatida harakat qilmaydi. Men dastavval narkolog shifokorimizga so'z bermoqchi edim. Abdujamshid aka, siz mana aynan mana shu turdagi giyohvandlik yoki dori vositalarini iste'mol qilib, o'shani ta'siridan chiqa olmasdan qiyinchiliklarga uchrab, oxiri jar yoqasiga kelganda sizga murojaat qiladigan yoshlar bugungi kunda ko'paygan. Dastavval sintetik narkotiklar haqida gaplashsak, avvalo bu giyohvandlik rostdan bu kasallik, og'ir kasallik turkumiga kiradi. Nega bu ruhiyatga ta'sir qiluvchi moddalar deydi? Sababi o'zi tegida hammasi giyohvand moddalar ham boshqa qattiq ta'sir qiluvchi moddalar ham zaharli moddalar ham avvalo ruhiyatga ta'sir qiladi. Ko'pincha bizda aytamiz badaniga jismoniy zarar deymiz. Lekin jismoniy zarardan ham ko'proq bu ruhiyatga ta'sir qiladi. Bu deganiki giyohvand modda qanchalik vohli insonni badaniga kirsa, maslahatsiz kayf uchun iste'mol qilsa, unda insonni badaniga kirgandagi bir marta iste'mol qilganda ham mana shu hozir sintetik giyohvand moddalar, polisintetik giyohvand moddalar ham shunaqa xususiyati borki, insonni realdan olib ketib qoladi. Realdan olib ketib qolgandan keyin insonni shaxs hayoti rivojlanishi boshqa yo'nalishga o'tib ketib qoladi. Bu deganiki, tasavvur qilsanglar, har bir inson bolasi tug'iladiki yashash uchun. Endi bu yashayotganda qarasanglar harakat qiladi, yuguradi, ovqat yeydi, qiziqadi hamma narsaga. Endi shu qiziqib rivojlanib kelayotgan bolajonni badaniga nima kirsa ham badan o'shani qabul qilishga harakat qiladi. Agar shu
rivojlanayotganda insonning badaniga ruhiyatga ta'sir qiluvchi moddalar yoki giyohvand moddalar kirsa, bu o'sha yo'l ochiladi bunga. Shaxs o'sha narsani taniydi-da, bir marta iste'mol qilganda ham o'sha narsa mazasini maza qildim, kayf qildim degan tushuncha, noto'g'ri tushuncha paydo bo'ladi. Ana shu tushuncha insonni, insoniy xususiyatlar rivojlanib, mehr-oqibat, oila, bola-chaqa, jamiyatga foyda keltiradigan joyi yopilib, hamma quvvati o'sha yerga ketib qoladi. Va inson qul bo'lib qoladi, qo'pog'iga, qaram bo'lib qoladi. Mana aka gapingizni bo'laman, insonni hayvondan ajratib turuvchi bu odamni aqli, idroki, ongi. Yana ma'naviyat. Ma'naviyat. Ma'naviyat deganda bizga ko'pincha ma'no, nima uchun yashayapsan degan savol qo'yamiz. Hayvonda bu yo'q. U yeydi, o'sha o'zining ishini qiladi, hayot o'tib ketaveradi. Insonda faqatgina insonda shu xususiyat bor, u nima uchundir yashaydi. Mana shu ma'naviyati qurib ketishni boshlaydi yo'q. Agarda vohliroq kirsa yoshlarda, hali ma'naviyat rivojlanmagan, hali hayotni achiq chuchugini, yaxshi tarafini bilmagan insonda giyohvand modda kirib qolsa, birdaniga shu narsa o'chib qoladi. Mana shu zarar. Internetda maqola o'qidim va siz bilan gaplashganimda ham shu qaysidir intervyuda eshitgandek bo'ldim. Sintetik narkotiklarni bir marta iste'mol qilganda qaramlikka olib keladi deb o'qidim-da shunaqa ma'lumot. Bu qanchalik to'g'ri? Bu qanchalik to'g'riki, hozirgi ayniqsa yangi chiqayotgan sintetik narkotik moddalar, giyohvand moddalar. Bular boy aytganimdek ruhiy qaramlikka bitta deb paydo qiladi. Insonda qaramlik deganda addiktiv poведение, bitta narsa bog'lanib qolish, moyillik paydo bo'lishi o'zi ko'p narsaga bor. O'yinga, qimorga va hokazo. Lekin giyohvand moddaning xususiyati borki, yaxshi tuppa tuzu rivojlanayotgan inson ham buni noto'g'ri iste'mol qilsa, o'z boshimchalik qilib iste'mol qilsa, sog'lom insonning badaniga kirgandan keyin mana shu yerda ruhiyatiga qaramlik kiradi, moyillik kiradi. O'sha narsani mazasini biladi-da, o'shanga intilish boshlanadi. O'sha hamma hayotiy kuchini o'sha yerga yo'naltiradi. O'shaning uchun bir marta iste'mol qilganda ham hozirgi ayniqsa mana shu oxirgi chiqayotgan sintetik narkotik shunaqa borki, kayf qildim, mana mana shunga deb intiladi. Pulini ham ketkazadi, vaqtini ham o'shani qidirishi boshlaydi. O'shaning uchun bir marta iste'mol qilganda ham giyohvandlikka qaramlik paydo bo'ladi, ruhiy qaramlik. Jismoniy qaramlik u boshqa, har bitta giyohvand modda ham bo'lmaydi. O'shaning uchun giyohvand modda turiga qarab qaramlik va ruhiy bo'ladi va jismoniy. Ruhiy qaramlik qiyinroq. Jismoniy qaramlikka 10 kun, 20 kun chiqazib olsa bo'ladi. Davolasa bo'ladi. Davolab olsa uni chiqazib olish, boylab qo'yish mumkin, qiplab qo'yish mumkin, banizda davolash mumkin, lekin ruhiy qaramlik bu umrbod qoladigan narsa. O'sha tushuncha miyasida qolib ketadi. O'shaning uchun agar u shaxs addiktiv, qaram shaxs bo'lib qolsa, u hech qachon nima deydi, tarbiyalasa ham qaytib kelish ehtimoli bor. Internetda bitta gap o'qidim. Shunday keltirilganda, agar insonning irodasi kuchli bo'lsa, giyohvandlikdan chiqishi mumkin deb yozilgan. Men aks fikr bildirmoqchi edim, agar insonning irodasi kuchli bo'lsa, giyohvand yoki kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini iste'mol qilmaydi. Ayni kunlarda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Mana shu tadbirlar doirasida giyohvandlikning zararli oqibatlari haqida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Bundan tashqari tezkor tadbirlar olib borilib, noqonuniy savdosi bilan shug'ullanayotgan shaxslar qo'lga olinib, javobgarlikka tortilmoqda. Tezkor tadbirlar o'tkazilyapti, o'zimiz ko'p guvoh bo'lyapmiz. Aynan mana shu dori vositalari, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalar, shu zakladka yo'li bilan sotayotganlarni o'zi ham giyohvandlik yoki shu dorilarga qo'pol qilib aytganda o'tirib qolgan. Aksar hollarda shunday bo'ladi. Aynan mana shu tezkor profilaktik tadbirlar davomida bosh boshqarma tomonidan qanaqa ishlar amalga oshirilmoqda? Avvalambor shuni aytmoqchimanki, hozirgi mavzumiz bo'yicha videorolikimizda ham asosiy mavzu yoritib ko'rsatib berildi. Asosiy vazifa qilib giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish yoki ushbu giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyatlar sodir etib kelayotgan shaxslarni aniqlash va ularga jazo muqarrarligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Ishlarni amalga oshirish yuzasidan bugungi kunda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining 2023 yil 10 may kunidan farmoyishi imzolanib, 10 may kunidan bugungi kunda poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi dorzab 30 kunligi tezkor profilaktik tadbiri amalga oshirib kelinmoqda. Ushbu tadbir davomida bir qancha shaxsiy tarkibimiz tunu kun
Toshkent shahrida tunukun xizmat olib borish uchun jalb qilingan bo'lib, bunda asosiy e'tiborimiz biz nimaga qaratmoqdamiz? Birinchisi profilaktik tadbirlarimiz. Bu profilaktik tadbirimiz deganda shu jinoyatlarni oldini olishga qaratilgan tadbirlarimiz. Ikkinchisi asosiy tadbirlarimiz ushbu jinoyatni sodir etib kelayotgan shaxslarni aniqlash va ularni jinoiy javobgarlikka tortishga qaratmoqdamiz. Endi oddiy qilib aytadigan bo'lsak, statistik ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda shu 10-may kunidan to bugungi kunga qadar Toshkent shahrida 160 ga yaqin giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyat holatlari aniqlandi. Bu menimcha 10-15 kun ichida katta raqam deb o'ylayman men. Endi shuni ichidan olib qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda 8 kilogramdan ortiq giyohvand moddalari ushbu jinoyatlarda dalil ashyosi sifatida olindi. Rahmat bergan ma'lumotlaringiz uchun. Bizni ko'rsatuvimizni ikkinchi qismi desa ham bo'ladi. Bu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari. O'sha yoshlar orasida ommalashgan desek ham bo'ladi. Ming afsuski, mana shu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari, psixotrop dori vositalari ham bugun bizni bir nima desa bo'ladi, yoshlarimizni zaharlayotgan bir illat desek ham bo'ladi. Buni ham hech qolishayotgani yo'q. O'sha zakladkalarga ham faqat giyohvand modda mana o'sha aytganingizdek kuchli ta'sir qiluvchi, ruhiyatga ta'sir qiluvchi psixotrop dori vositalarini ham qo'yishyapti. Endi oldi bu aptekalarda ko'p bo'lardi. Hozir 1-2 ta bo'lishi mumkin, lekin ko'pincha mana shunaqa orqali tarqaldi. Yoshlarning orasida qiziqish ko'p. Hozir mana kechagi kunda 20 yoshli yosh yigit kelgan, boshida shu tabletkalardan boshlagan, 20 yoshli bolani hozir tarixini qaraydigan bo'lsak, 15 yoshida boshlagan. Hozir bu 20 yoshda uchun eng kuchli giyohvand moddalarni iste'mol qilib yuribdi. Bu deganiki, inson ruhiyatga ta'sir qiluvchi modda iste'mol qiladimi? Tabletka bo'ladimi yoki giyohvand modda bo'ladimi, buni farqi yo'q. Tushunish kerakki, insonlar ruhiyatga ta'sir qiluvchi moddani o'z boshimchalik iste'mol qildimi, bu bitta yo'l boshlanishi. O'shaning uchun buni davomi har balo bo'lishi mumkin. Bir xil bitta narsani faqat iste'mol qilmaydi hozirgi yoshlar. Ularning xato shundaki, o'zi qiziqib har baloni iste'mol qilyaptida tez nobud bo'lib ketyapti. Tez buzilib ketyapti. Bu o'ziga o'zi jabr qilishi eng avj etsak bo'ladi. O'shaning uchun buni boshi xos ko'pincha shu ruhiyatga ta'sir qiluvchi psixotrop moddalar bo'ladi. Buni ko'plar yoshlar nimaga iste'mol qildi deb so'rasa, xotirjam bo'lishim kerak, asabiylashdim, hayot majbur qildi deydi. Kuchim yetmayapti. Endi bir marta yashaymiz-ku. Kayf qilgim kelyapti. Bu hayotdan sal dam olgim kelyapti deb o'ziga yengil yo'lni qidiryapti. Lekin tushunmayaptiki, yengil yo'l bu mehnat. Mehnatsiz onson yashagan odam oxiri baribir hayotni bo'yniga olish kerak. Bu o'zini hayoti, o'zini hayotini bu o'sha moddaga tikib qo'yibdi. O'shaning uchun ko'pincha yoshlar orasida nimaga ko'payibdi desak, ular ko'pincha shoshib qolyapti yashashga-da, giyohvand modda yoki ruhiyatga ta'sir qiluvchi modda bilan ulangandan keyin o'sha hayotiga chek qo'yib qo'yibdi. Yashayotgandir, badani yashayotgan, lekin kak shaxs u rivojlanmay, har xil jinoiy ishlarga ham qo'l uradi, har xil oilaviy qadr qimmatni bilmay, oilalar buzilib ketyapti, buni ketadi. O'sha boy aytilgandek, nogironlar, farzandlar tug'ilish ko'payyapti. Juda achinarli holat bo'ladi. O'shaning uchun umuman aytishim kerak, bir marta qani qilib ko'ray, men mazasini ko'ray, qiziqiy degan odam ham giyohvand moddaga qo'l urdim, bu juda katta xato. Ruhiyatga ta'sir qiluvchi modda bu giyohvand modda emas u degan ham xato. Nimaga desa, bular Hasan Husandek, yonma-yonde. Rahmat bergan ma'lumotlaringiz uchun. Ota-onalar ham ozgina bo'lsa ham sergak tortishi kerak. Bugungi kunda misol uchun o'sha tabletka ko'rinishidagi kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari, mana tropikamid deymiz. Ota-onalarni o'zi tushunmayapti u qanday dori ekanligini. Farzandidan nega dori ichyapsansa, boshim og'riyapti yoki tishim og'riyapti deb bahona keltirsa, bas, mavzu o'sha yerda yopiladi. Ota-ona surishtirib ko'rmayapti, bu dori qanday xususiyatga ega, uni nimaga ichishadi. Ozgina surishtirib ko'rsa, farzandi qaysi ko'chada, qaysi boshi berib ko'chada ekanligini bilib olishi mumkin. Yana bir ma'lumotni keltirmoqchiman. Shayxon Tohir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga borganimizda ikkita gumonlanuvchi o'tiribdi. Ko'chada ikkita ayolni qo'lidagi telefonni yulib olib ketgan. O'zi tan olib turibdi, shu kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasini ta'sirida edim. Ya'ni qo'pol qilib aytgandek, kayfda edim, men bilmadim, deyapti. Keyin savol berdim, nima beradi senga shu dori vositasi? Desam, shu doriga pul kerak edi menga, pul topa olmadim. Keyin jinoyat qilishga majbur bo'ldim. Qanday olding desam, shu dorini iste'mol qildim, meni qo'rqmas qilib qo'ydi.
nima qilayotganimni o'zim bilmadim. Borib telefonni o'g'irladim va meni xodimlar qo'lga oldi deb bizga intervyu berdi. Bu dori vositalarini iste'mol qilish u nafaqat sog'lig'iga, balki o'zini ham bir qaysidir ma'noda panjara ortiga yetaklashi ham mumkin-da, chunki o'zini bilmagan odam voyaga aytganimizdek hayvondan farqi qolmaydi. Teletomoshabinlarimizda o'rinli savol tug'ilishi mumkin. Bu dori vositalarini ko'pchiligi bizda ishlab chiqarilmaydi, xorijdan kirib keladi va narkotik vositalarga ham nazorat kuchli. Xo'sh, savol, ular qayerdan paydo bo'lyapti? Biz Davlat bojxona qo'mitasidan ham mutaxassis chaqirganmiz. Sizga savolim bor edi. Bu tomoshabinlarimizdan kelgan savol. Mana shunday kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari, giyohvandlik vositalari qanday kirib kelyapti O'zbekiston Respublikasiga, xususan Toshkent shahriga misol uchun? Jamoliddin aka, savolingizdan ham ko'rinib turibdiki, bugungi kunda jamoatchiligimiz ongida shunday bir noto'g'ri fikr shakllanganki, go'yoki kontrabanda predmetlari, jumladan giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar yoki kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bu to'g'ridan to'g'ri bojxona chegarasi orqali kirib kelyapti yoki bojxona xodimlari bunga yetarlicha nazorat qilmayapti. Natijada shu ichki hududlarda mazkur moddalarning aylanuvi ko'payib bormoqda, oshib bormoqda degan noto'g'ri fikr shakllangan. Bunga noto'g'riligini isbot sifatida aytishim mumkinki, bugungi kunda bojxona organlarida mavjud 50dan ortiq chegara bojxona postlarimiz, bu qo'shni respublikalar bilan hamda xalqaro aeroportlarda joylashgan chegara bojxona postlarimizda bu eng zamonaviy bojxona nazoratining texnik vositalari bilan jihozlangan. Jumladan rentgen apparatlar, inspeksion ko'rik majmualari, elektron tarozilar yoki video kuzatuv tizimlari bilan jihozlangan. Shuningdek, hattoki inson tanasini skaner qiladigan body skanerlar bilan ham jihozlanganki, bu uncha-muncha rivojlangan davlat bojxona organlarida ham mavjud emas. Shuningdek, chegara bojxona postlari bugungi kunda xizmat itlari bilan ham ta'minlangan va bu chegara bojxona postidan to'g'ridan to'g'ri kontrabanda ashyolarni, jumladan giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar yoki kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni olib o'tish deyarli imkonsiz. To'g'ri, haqiqatdan ham ayrim holatlarda bojxona chegarasida ham tovar yoki transport vositalari xufiya donlar orqali yashirib olib o'tishga bo'lgan urinishlar ham uchrab turadi. Bular o'z vaqtida bojxona postida xizmat ko'rsatayotgan xodimlarimiz tomonidan vaqtida aniqlanib, tegishli choralar ko'rib borilmoqda. Lekin savolingiz o'rinli, haqiqatdan ham qayerdan kirib kelyapti? Bugungi kunda giyohvandlik vositalarini yetishtiruvchi eng katta davlatlardan biri bu qo'shni Afg'oniston Respublikasi hisoblanadi. Afg'oniston Respublikasi bilan bizning Surxondaryo viloyatimiz chegaradosh. Shuningdek, Afg'oniston orqali Afg'onistonda yetishtirilgan giyohvandlik vositalari qo'shni Tojikiston Respublikasi orqali bizning Tojikiston bilan chegaradosh hududlarda asosan bojxona nazorati o'rnatilmagan chegara hududlar orqali kirib kelishi kuzatilyapti. Va mazkur holatlarni oldini olishga qaratilgan tezkor tadbirlar natijasida chegara oldi hududlarida va ichki hududlarda huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan birgalikda bojxona organlarining kontrabandaga qarshi kurash boshqarmasi va uning hududdagi tuzilmalari tezkor tadbirlar amalga oshirilmoqda. Psixotrop moddalar yoki kuchli ta'sir qiluvchi moddalar esa aksincha shimoliy yo'nalish orqali kirib kelishi ko'proq kuzatiladi. Ayniqsa Xitoy davlati orqali qo'shni Qirg'iziston Respublikasi orqali vodiy viloyatlardan kirib kelish holatlari yoki bo'lmasa Rossiya Federatsiyasi orqali Qozog'iston bilan chegaradosh bojxona chegaralari yoki bojxona nazorati o'rnatilmagan hududlar orqali mazkur kuchli ta'sir qiluvchi sintetik moddalarning kirib kelish holatlari uchrab turibdi. Bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Biz boshida aytdik, giyohvandlik, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalar insonni jarga yetaklaydi, oila parokandalikka uchraydi deb ta'kidlab o'tdik. Shuni isbotini keltirmoqchi edim. Biz ijodiy jamoamiz bilan Toshkent viloyati Olmaliq shahrida joylashgan jazoni ijro etish muassasasiga bordik. U yerdagi bir mahkum e'tiborimizni tortdi, lekin u intervyu berishni xohlamadi. Ammo uning sherigi, ya'ni birga o'sha yerda jazoni ijro etayotgan mahkum uni hayotida bo'lib o'tgan voqea hodisalarni gapirib berdi. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Men sizga bir narsani aytib bermoqchiman.
Mana shu hibsxonada bir bola bilan uchrashdim. Ya'ni ikkovimiz o'sha bitta kamerada bo'lib qoldik. Ana shu bola 10 ta mahkumning ichida hech kim bilan gaplashmasdi. Bir burchakka borib oladi, o'ylanib qoladi. Biz endi unga qo'yindi uka o'tib ketadi bu kunlar o'ylamagin deb sal bo'lsa ham ozgina unga ana qilib turardik, lekin bir kuni o'sha bola nimagadir sayrgohga olib chiqqanlarida ikkovimiz gaplashib qoldik. Aka dedi, men dedi otamga qo'l ko'targan bolaman dedi. Keyin gapirib berdi shu voqeani. Bu bola giyohvandlikka chalingan bola. O'sha o'zini sheriklari bilan doim dori topib, dori iste'mol qilib yurgan. Bir qari onasi bilan otasi bor ekan uni. Yolg'iz o'g'il o'zi. Endi mana shu ota-onasi bilib qolgan, ochiq-oydin oxirgi paytlar juda ham bir ochiq-oydin harakat qiladigan bo'lgan. Nimaga deganda, uydan narsalarini chiqartirib sotgan. Onasi unga o'sha kelin qilaman deb niyat qilaman deb ko'rpa to'shaklar va hokazo shunaqa narsalar olib qo'ygan. Bu sotgan shu narsani hammasi. Bir kuni bu o'sha dorini nima deylar bizning tilimizga, lonkasi deyiladi. O'sha dorini ximorida ertalab turib o'sha otasini nafaqa olganini biladi. Otasidan pul so'raydi. Shunda otasi bechora o'g'lini endi bunday ahvolda o'lishini ko'ryapti, qaysi bir ota xohlaydi albatta. Bunday narsalarga men pul bermayman. Ahvolingni qara, qanday yigit edingsan deb nasihat qiladi. Xullas kalom nafaqani olaman deb o'sha otasi yotgan joyda ko'rpachani tayida bo'ladi, onasiniki ham, o'sha otasiniki ham. O'shaqa intiladi pulni olishga, otasi yo'lini to'sadi. Bunaqa narsalarga men pul bermayman, o'g'lim. Key boraylik, seni davolaylik, davolashni ham xohlamayapsan sen. Uylangin, ro'zg'or qiling deganda, agar siz yo'limdan qochmasangiz, sizni uraman dedi. Otasini uradi. Bir shapaloq uradi, u ota qar. Yerga yiqilib tushadi, pulni olayotganini onasi to'sadi. Yo'limni. Otangga qo'l ko'tardingmi? Men senga oq sut berib, seni voyaga yetkazdim, bergan oq sutimdan noroziman u deganda onasini ham urib yuboradi. Boradi o'sha joyga, o'sha qatdan dorini sotib oladi. Kiradi. Uni anchadan beri xodimlar kuzatayotgan bo'ladi bu bolani. Qaysi joyga, qanaqa, o'sha aynan o'sha xonani, o'sha xonaga kimlar kirib chiqyapti, boshqa narsa. Xullas kalom o'sha yerda tadbir bo'ladi. Bu bola qamaladi. Qamalgandan keyin otasi keladi Svidankaga uni uchrashuv xonasiga. Onamni olib kelmadingizmi, ota deydi. Onang sal ozgina mazasi yo'q deydi. Yaniki safar albatta olib kelamiz deb ana qiladi. Lekin onasi o'tgan bo'ladi, chunki onasi ko'krak saratoniga chalinib o'tgan bo'ladi. Qamoqdan chiqib borsa otasi bechora o'sha singan hassasini tuzatib turibdi. O'g'lini ko'rib xursand bo'ladi, ko'z yosh qilishadi. Bola onasini so'raydi. Haligi otasi majbur bo'ladi aytishga. Xullas kalom ana shunday qilib akamizni qabristonga bordik. Keyinchalik dedik, bu narsani ko'tara olmadim, ichkilikka berildim. Xullas kalom otasi ham o'tib ketdi bu orada. Yana shu ichkilikka berilib, yana jinoyat qilib, yana mana shu o'g'irlik qilib o'sha qamoqqa tushyapti. Mana tomosha qildik, eshitdik, tingladik bir insonni o'sha giyohvandlikka ruju qo'yib, hayoti qanday o'zgargani haqida. Bunday taqdirlar juda ham ko'p, bu bittasi. Bittasi haqida biz hozir tingladik, eshitdik. Bunaqalar juda ham ko'p. Agar biz vaqtida mana shu narsalarni, mana shu illatni nazorat ostiga olmas ekanmiz, bunday taqdirlar juda ham ko'payaveradi. Studiyamizda Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tergovchisi ham ishtirok etmoqda.
Mana siz tumanda faoliyat yuritasiz. Tumanda ham mana shunday nimasi bo'ladi. Giyohvandlik, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini sotmoqchi bo'lgan shaxslar qo'lga olinadi. Bunaqa shaxslar bilan ko'p duch kelasiz. Faoliyatingiz davomida qanday holatlarga guvoh bo'lgansiz? Ularda asosan Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali turli xil kanallar paydo bo'lgan. Ularga mana shu giyohvandlik vositalarini buyurtma qilish orqali iste'molchilar sotib olinayotganligi aniqlanmoqda. Hozirgi faoliyatimda o'zimda ham yaqinda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan sudga chiqardim. Hozir mana jazosi yuzasidan bo'ladigan bo'lsa, u O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksida o'zi belgilab qo'yilgan, ya'ni 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlanishi ko'rsatilgan. Mana o'zingiz guvoh bo'ldingiz, uni iste'mol qilgan ham. Umuman olganda, giyohvandlik yoki kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalariga yaqin yo'lagan shaxsning hayoti barbod bo'lmoqda. Yoki qamaladi, yoki shifoxonada davolanib, yoki bir kun kelib, o'sha qo'pol qilib aytganda, dozasini oshirib vafot etishi ham mumkin. Internetda bitta ma'lumot o'qidim. Aynan mana shu tabletkalarni, kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini iste'mol qilib, dozasini oshirib, hattoki 45 ta tabletka ichgan shaxs haqida ma'lumot berilgan. U shaxs o'sha 45 ta tabletkani iste'mol qilgandan keyin, bugun siz farzand o'stiryapsiz. Agar siz farzandingizga bee'tibor bo'lsangiz, mana shunday shaxslarning qarmog'iga ilinib qolishi hech gap emas. Tomosha qilganingiz UzReport TV'da fikrlashamiz ko'rsatuvi bo'ldi. Yana efir orqali ko'rishguncha, xayr, hamisha salomat bo'ling.